Assalomu alaykum. Hozir Telegramda hammaga ommalashib borayotgan Notcoin haqida biroz narsa ma'lumot berib o'taman. Notcoinda qanday ishlash kerak haqida. Mana Notcoinda silkasi bor. Silkani bir marta bosadigan bo'lsak, ochiladi Notcoin bot ochiladi. Start tugmasini bosamiz. Start tugmasini bosganimizdan keyin bizda ishga tushadi. Mana ishladi Notcoin. Endi play tugmasini bosaman. Play tugmasini ochadigan bo'lsam, Notcoinni o'sha tangalarni yig'adigan oynasi ochiladi mana. Mana shu oynasi ochiladi. Ochilganda mana shu ko'rinishda sizda pul bo'lmaydi. Mana bu ko'rinishda bir o'rtadagi tangani ustiga bossangiz, sizga shu tepada pullar yig'ilishni boshlaydi. Pastda mana bu yerda turibdi. E'tibor bersangiz, 1000 turuvdi 900 dan pastga qarab ketyapti. Mana shu ko'rinishdagi nimani bosganimizda mana bir qilib bosib boryapti tangalarni yig'ib turgan paytda. Endi buni ko'paytirish mumkin. Buni yig'ib borishimiz kerak. 10 million bo'lgan paytda sotishingiz mumkin. Hozirgi kunda buni sotish keng ommaga chiqib boryapti. Bizda ola turgan bo'lsa, o'zimizda mahalliy ola turganlar 180 ming so'mdan 230 ming so'mgacha sotib olyapti 10 million tangasini. Endi YouTube aglamadan tekshiradigan bo'lsa, hozir u sotilish narxi 500 dollarda atrofida sotilyapti aslida. Bizda arzon olishyapti. 1 apreldan buni ishlash kerak. Shu ishlash kutilyapti. 1 apreldan keyin ishlasa bu narsani narxi ko'tarilishi yoki tushishi haqida ertalabmasida hozir shu haqida bahslar ketyapti. Hozirgi kunda 1 tonni 5 dollar oshiroq turibdi. Endi pulni yig'ib chiqadigan bo'lsangiz, amalda 1 apreldan keyin ishlaydigan bo'lsa, o'shanda aniq summasi qancha bo'lishi o'shanda ko'rinadi. Endi mana pastda boots deganini bossangiz, raketani rasmi borini ustiga bossangiz, mana bu yerda nimalarni ko'tarish mumkin? Uravinlar ko'tarish mumkin. Mana qo'l rasmini ustiga bossangiz 1000 so'mga 100 so'mga olasan deyapti levelini. Bir marta olib jetni bossangiz nimasi ko'tariladi. Uravin ko'tariladi. Hozir odam ko'pligi uchun ozgina sekirroq ishlayapti bu butlarimiz. Mana bu nimani pastda pullarni yig'ilishini ko'paytiradi. Shaxmat rasmi bor, pullarni yig'ilishini ko'paytiradi. Hozir ozgina sekin ishlayapti nimada tarmoqda. Bu yerda odam ko'p bo'lganligi uchun shunaqa ozgina muammolar bo'lib, energiya bu nimalarni oshirib berish, pullarni saqlashni oshirib berish bu ham. Xullas, shu narsalarni bosib chiqishingiz kerak, mana ishladi. 2000 ga o'tdi, aylandi. Endi har bosganingizda bu narsalar ko'tarilib boraveradi. Mana endi qo'l rasmini bosing, chaqmoq rasmini ham bir marta bosadigan bo'lsam, u ham o'zgaradi mana. 1000 so'mdan 2000 tangadan sekin-sekin qo'shilib boraveradi ular hozir. Hozir mayda 100 tanga turgan bo'lsa, yana 2000 tanga ko'tariladi deyapti. Mana baqa haqiqat degan bo'lsa, mana bir marta bosib ko'rsam tangani. Mana ikkitadan olyapti endi. Ikkitadan olyapti. Mana pastdagi 1000 dan oshdi. Bu 1.5 mingga chiqdi hozir. Yana qaytib kirib, yana mana buni 2000 ni bosadigan bo'lsangiz, qo'l rasmini bu narsa ko'tariladi yana 2000 ga yana olishingiz mumkin bo'ladi buni. Keyingisi ham chaqmoq rasmini ham bir marta bossangiz, buni ham ko'tarishingiz mumkin. Faqat botimiz ozgina sekinroq ishlayapti. Shuning hisobiga hozir olmadi, ana endi o'zgarmadi. 4000 ga chiqdi mana endi. Endi qo'l rasmini bosib tur, qo'l rasmini bir marta ko'tarib qo'yadigan bo'lsak, yana bu ham ko'rinishi o'zgarib boradi. 4000 ga chiqish kerak bu ham. Shunday ko'rishda bularni olgandan keyin pullarni yig'ib boraverasiz. Mana 2 dan yig'ilib boryapti. Mana bir raketani chiqqanda raketani bosadigan bo'lsangiz, raketa sizga yana qo'shimcha pullarni beradi. Mana 10 ga chiqdi. Buni tez-tez bossangiz, bu yana ko'payadi. Tez-tez ko'paytirib bossangiz bo'ladi. Qo'shilib boraveradi pulingizga. Mana 3000 dan o'tdi yana hozir. Mana pastda pulni ham yana yig'ishtirib olsangiz bo'ladi. Mana yana raketa chiqsa, raketani bosib yana o'sha ishlatishingiz mumkin o'sha ko'rinishda yana. Pullaringizni mana bostangani bosib-bosib ko'paytirib boryapmiz.
Xo'sh, endi urovinni mana shu joydan ko'taramiz. Urovin, mana full enerji, mana full enerjini olib ishlatishimiz mumkin. Mana buni bir marta bossangiz, sizga plus ko'paytirib beradi, yana boshqa yana boshqadan uni ochib olishingiz mumkin. Pastdagi pul to'planayotgan joyingiz, mana bu 1320 deb turgan joy necha bo'lsa, o'shangacha to'ldirib beradi sizga. Misol uchun meniki 7000 bo'lgan uchun meniki 7000 ga to'ldirib beradi o'zimniki. Mana turboni bossangiz, turbo raketani chiqarib beradi. Mana shu yerda plus 20 000 so'm bo'lgandan keyin mana bu tepadagi auto tap botni bosib olsangiz, siz Telegramdan tashqariga chiqib ketgan paytingizda ham bu nima robot sizga pul yig'ib berib turadi. Kirib yana uni o'zingizga qo'shib olishingiz mumkin. Keyingi bo'lim mana uchinchisidan tangani rasmini turiga kirsangiz, mayda do'stlaringizga taklif qilishingiz mumkin. Mana do'stlarda invent 10 ta do'st deyapti. 10 ta do'st taklif qilganingizda 100 ming so'm pul olishingiz mumkin. Pastdagi mana bu narsalarni ham bosib Telegram kanallariga a'zo bo'lsangiz, aytilgan topshiriqlarni bajarsangiz, mayda follow qo'l rasmini turgan follow notcoinni bossangiz, ular berilgan topshiriqni bajaradigan bo'lsangiz, topshiriqlarni ketma-ket bajarib chiqsangiz, sizga u yana qo'shimcha 200 ming tanga beradi. Ularni o'zingiz qo'shimcha ravishda o'rganib olishingiz mumkin narsalarni. Qolgan tushunchalarni yana o'zingiz telmani botda ishlagan holda qo'shimcha tushunchalarni olishingiz mumkin. Hozircha shu pul yetish uchun nimani 10 ming tangaga chiqarib olishingiz kerak bo'ladi. Mana hozir mana Telegramda kanalga a'zo bo'l deyapti. Birinchisini bosadigan bo'lsangiz, Telegramga mana guruhga a'zo bo'lishingiz kerak. Mana a'zo bo'ldi. Endi keyingisi mana nimani ko'rsatyapti? Twitterda, eski Twitterda ko'rsatyapti. Unga kirib, bir qator kirib qaytib chiqib qo'ysangiz bo'ldi bunga ham. Kirib qaytib chiqib qo'yganingizdan keyin sizda mana 100 ming so'm notcoin sizga 100 ming notcoin beradi. Kirib chiqqaningizdan keyin uni topshiriqlarni bajarib qo'shimcha pullarni olishingiz mumkin. Xo'sh, demak, shu pulni olishiga o'tadigan bo'lsak, topshiriqni bajarish uchun oxiriga yetkazmadik. Oxiriga yetkazib qo'yishimiz kerak. İnternet sekirroq ishlayapti. Mana ikkalasini ham bajarib bo'ldi. İkkalasini ham bajarib bo'ldik. Buni aytganini bajarib bo'ldik. Endi shu pulni berish kerak. Ustiga yana bir marta follow notcoin ustiga bossangiz, o'sha mana bu 200 ming pulni berish kerak bo'ladi. Faqat hozir bot sekin ishlayapti, odam ko'p. Keyin o'zi shuni bosib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozircha menda aytilgan gaplar shu. Pulingiz 10 millionga chiqqandan keyin uni sotib olishingiz mumkin bo'ladi yoki vaucherlarga almashtirishingiz mumkin. O'z ixtiyoringizda.